Matizidan zo'r qutulgandek. Mana buni boshlabdi endi. Nima zarur shunaqa narsalar qilib? O'rtoq, tojida vissikkan bor, shu yoqqa tayinlayapman. Ey, qara, qaysidir mashina kirib ketgan bo'ladi. Ha, bitta jentran pulni tiqordim. Undan ko'ra arendani yop. Qarzing to'la. Boshim ortmalaring, apparaturani qichig'ini yig'diryapman. Xohlasalar birga borib kelamiz. Ya bemalol. Aziz Oybek, qochay o'tdan. Tur, ey. Jo'ka rasmga olma. Mani mashinam to'da, hozir shunaqasi moda. Salonlar shinam, qimmatcha mashinam. Навороченный не такой, mashinam блатной. Ha. Ay, yo'q, ey, man mashinam bor, o'zim bor. Man tushmayman, ha, bo'l. Ну-ка поднимите руки все, кто ценит рэп. Фарами хрустальными моргните, звуками сигнальными скажите. Колесами. Yonyapti yurasi. Ha, bolam. Ha, bu telefoningizda otangizni yoki onangizni ham rasmi bormi? Qiziqishda endi, ada, nima deysiz? Eh, qiziqishingga, qiziqishim. Mana bu tom o'rniga uyi tomini yopganing yaxshi edi. Qildiraman, qildiraman, ada. Bir tomingni ketkazib qo'yardim. E, Davron, toychonichi noldan yig'diryapman, u jigar. Ishon, bunaqasi uzubida bitta bo'ladi. E, faqatcha adam hitlab qolyaptilar, deb tezroq chiqib ketmasam bo'lmaydi. Joningga tegmadimi shu ishlar? Boshim ortma bo'pti. Ha, ya. Sovchi qo'ygan bolani tashladim senga, ko'rgin. Shartmi shu? Nima deganing bu? Конечно, shart. Xo'p, oyi. Faqat mashina bilan. Nima bu? O bola, to'g'risini ayt, mashina qayerda? Turibdi, ada. Hali ishtirabnoy pishtirabnoyga tushmadimi? Ay, yo'q, e. Ha, tuyning puyning qildirmayapsanmi? Ana, senga o'xshagan bitta turshakni mashinasi keldi. Assalomu alaykum. Ulug'bek aka, sizmisiz? Shalvarni almashtirish kerak. Hayda mashinani. Niyat qilgan edim. O'g'lim mashina olsa, aylantirib keladi dedim. Ada, faqat bu yurmaydi-da. Evakuatorda olib ketish kerak. Nima mashina olgansan? Velida yursang yaxshi edi-yu, maraz. Mani mashinam to'da, hozir shunaqasi moda. Salonlar shinam, qitmircha mashinam.